Joydan oling. Rahmat Asalcham. Jon, ani to'yimiz ham o'tdi. Endi o'qishga chiqsam bo'ladimi, jon? Asalcham, o'zi to'yimizga endi bir hafta bo'lgan bo'lsa, ota-onam ozgina xizmatini qil, keyin o'zim seni o'qishga olib boraman. Xo'p, bo'ladi, sultonim. Adasi, to'yimiz bo'lganiga 5 yil bo'ldi. O'qishim ham qolib ketdi. Hatto bir ishga chiqay, odam mamni zerikib ketdi uyda o'tirib. Xotin qanaqa ish? Maza qilib uyda o'tirsan, konditsioner tagida salqingina o'tiribsan. Ishlashga ham ulgurasan hali. Bor javobga. Adasi, mana bolamiz ham tug'ilib, katta bo'lib, maktabga chiqay deb qoldi. Qachon bunday odamlarga o'xshab bir sayohatlarga chiqamiz? Odam ezilib ketdi-yu. Xotin, o'g'il bolani masalasi nozik bo'ladi. Sayohatga borishga ulguramiz hali, tarbiyasi bilan shug'ullan undan ko'ra. Bo'pti. Yur Mustafo, ketdik, darslar qilamiz undan ko'ra. Bolajonim, bo'ylaringdan qoqindim. Adajonisi, mana bolamiz ham universitetlarga kirib oldi. To'g'ri, totoy. Endi uylantirib olsa-ya? Uylanishiga hali ancha bor. Adasi, bir magazin ochib bersangiz, ayollar narsasini olib kelib sotsam yaxshi bo'lardi. Mana bu uyda odam zerikib ham ketdi-da. Nima deganing bu? O'g'il bolaning masalasi nozik juda ham. Hali sen qudandalik bo'lishing kerak. Hali qutulaylik bundan. Keyin ulgurasan unaqa narsalarga. 20 yildan beri o'shaga. Ey chol, bu yoqqa kel. O'tiribsanmi, kampir? Senga qarab qovun olib keldim. O'zingga o'xshagan. Ey chol, bolalarni uylantirdik, nevarali ham bo'ldik. Qatyabi, so'qoqqa borib kelaylik. Kampir, o'zi to'ringdan go'ring yaqin bo'lsa, yo'l cho'lda o'lib qolsang, men keyin nima qilaman? Ha?